Bugün ko'p rahbarlar o'zgarmayapti. Ana shu davlatimiz rahbari inson qadri degan bir iborani qayta-qayta aytayaptilar, lekin shu iborani amalda buni mag'zini chaqmayapti ko'p rahbarlar. Nima ish qilayotganligini o'zi tushunmaydi. Buni teskarini qilyapti hali. Odamlarda dardiga quloq solish tizimini yaratmaydi. Ana bizda bu yerda qatnashyaptimi suv qovonining rahbari? Har kuni menga suvdan boshqa joydan xat keladi. Inson qadrini yuksaltirish uchun, inson qadrini toptamash uchun, insonning murojaatlarini bekamukoz bajarish uchun tizimingda qanday o'zgartirish kiritding? Mana sizga savol. Hech qanaqa o'zgarish yo'q, yomon bo'lsa yomon bo'ldi. Telegram botinga chiqaverib, shtabga chiqaverib, joniga tekkanday ko'tarmay qo'ydi, kelmay qo'ydi degan nechta? Mana javob yo'q. Mana elektr tarmoqlar. Qani bu nima o'zgarish qildi? Qani nima o'zgarish bo'lyapti? Ijtimoiy tarmoqlarda svet o'cha boshladi. Telefonni dispetcherga so'zib ko'tarmayapti deyapti mana. Mirzayev shunaqa bormi? Nima ko'paydimi, kamaydimi? Nimaga telefon javob bermaydi deyapti. Tizim ishlamayapti. Nega ko'tarmaydi hech kim dispetcherskini? Tizim bilan dispetcherskini ko'tarish uyiga jo'natib odamni murojaatini hal qilishga nima masala bu? Gazam shu. Nimaga bunaqa qo? Shuning uchun bugundan boshlab tizimni o'zgartirasan shukr. Ana kuz qishga tayyorgarlik shtabi bu. Hammasini onlayn tizim qilasan, telefon o'chiq, yoniq degan tizim bo'lmas kerak. Viloyatda qilasandagini hamma shtabga ulaysanlar. Tumanda ham ko'rinadi, viloyatda masalan viloyat gazida ham, tuman gazida ham ko'rinadi, viloyat shtabida ham ko'rinadi. O'sha momentalni reaksiyasi bordimi, yo'qmi, qilindimi, onlayn ishlaydigan rejim qilasanlar. Viloyat hokimini kompyuterga ulab qo'ysanlar. Qaysi bajarmayapti? Ko'tarmasa ko'taruvsiz qolsin. Viloyat hokimligi ko'taradi. Hammasi shunga tashlayveradi. Bunga tashan degan ko'tarsa ko'tarmasa yo'q deyonadi. Momental reaksiya bo'lmadimi? Javobgarlikka tortaveramiz hammasini. Boshqa yo'li yo'q. Bir haftaning ichida yozib, shtabni boshlig'i mana kuz qish bo'yicha mana Shukurov Akmal G'ayratovich, Akmal G'ayratovich shtabi bor. O'sha shtabdagi bolalar o'tiribdi, bekorchi ular ham. Har kim telefon qilib qaysi nima bo'lganligini tekshirib turadi.